Dasturimiz davom etadi. Ommaviy axborot vositalarida, xususan bizning dasturda ham bir noxush tendensiya, ya'ni noqonuniy yer sotish bilan bog'liq jinoyatlar haqidagi materiallar tez-tez e'lon qilinyapti, uchrayapti. Albatta, mazkur jinoyatga tegishli jazo belgilangan. Huquq-tartibot idoralari vakillari sa'y-harakatlari bilan bunday holatlar aniqlanib, tegishli choralar ko'rilayotgan bo'lsa-da, afsuski bu kabi harakatlar hamon uchrayapti. Jizzaxda yoshlar guzari va coworking markazi uchun ajratilgan yerni sotmoqchi bo'lgan tadbirkor ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Sharof Rashidov tumanida ro'yxatdan o'tib faoliyat yuritayotgan tadbirkor unga tuman hokimi qarori bilan 2020-yil 27-may kuni yoshlar mehnat guzari va coworking markazi qurish uchun ajratilgan 4.125 sotix yerni joriy yilning iyul oyida 5000 AQSh dollarga sotmoqchi bo'ladi. Bu haqda ijtimoiy tarmoqlarda ham e'lon beradi. Oldindan kelishilgan pulning 4000 AQSh dollarini joriy yilning 28-iyul kuni Jizzax shahar Zargarlik mahallasi hududidagi umumiy ovqatlanish shoxobchalaridan birida olgan vaqtida davlat xavfsizlik xizmati Jizzax viloyat boshqarmasi, viloyat prokuraturasi va departamentning viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida qo'lga olinadi. O'shanda endi hozir qarzlarim bor, shu ko'tara olmadim, shuni kelishib yordam qilib sotaman dedim. Bo'pti, shuni kelishgan holda kelib o'tirgan joyim shu. 5000 ga kelishdik, az 4000 ga oldim. Tadbirkor unga bir yil oldin ajratilgan yerdan foydalanmagan, ya'ni yoshlar mehnat guzari va coworking markazi qurish majburiyatini bajarmagan, qolaversa yerni sotib yubormoqchi bo'lganidan bu harakatini hech kim bilmaydi deb o'ylagandir balki. Uning bu qarori naqadar xato bo'lganini endi anglagani aniq. Hozirda holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergov harakatlari davom etmoqda.